Xudo xohlasa, bugungi sotuvdagi дом imiz Urganch shahrida joylashgan, ya'ni qarang, adres tushuntirib o'taman, keyin ma'lumotni aytamiz. Adresi, qarang, alda tomonimiz, bu yonimiz Jasmin bo'ladi. 18, 19 son maktab, umumiy 3 maktab, 3 bog'cha mavjud, obunachilar. Keyin marshrutdan umuman muammo yo'q. Oldimizdan 18 o'tib turibdi, bu yonimiz Asr metan заправка si, Amina do'kon bo'ladi. Odina 4. Вообще zo'r lokatsiyada joylashgan. Milliy lokatsiyalar hamma ham chiqavermaydi, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, успеть etib qolaversa. Umumiy 95 kvadrat metr, 4-qavatda joylashgan 3 xonali дом imiz sotib chiqdi. Xudo xohlasa, hozir обзор qilib, zo'r narxda qo'yib beramiz. Sizlar videomizga maksimal layk bosib, shunning joylarni o'tirib bermaslik uchun profilimizga albatta obuna qo'yishni unutmang. Urganch shahardan дом karabin yurtdoshlarimiz shu videomizni yuborib qo'yaversa, xudo xohlasa, вообще zo'r narxda bo'ladi. Ikkinchi podyezdda joylashgan bo'ladi, xudo xohlasa. Desa yetdik, laykni bosib ketaveramiz. Hurmatli obunachilarimiz, shunday дом imizga kirgandan keyin bu yoqda прихожка lari, раковина lari, umumiy 3 xonasi mavjud. Мощный обой lardan chiqib turibdi. Xonadonimiz yashashga tayyor. Pastlar laminat pol bo'lgan. Ko'rib turganingizdek. Bu yoqni обзор qilib tashlayveramiz, hurmatli obunachilarimiz. Shunday kirganimizdan o'ng tomonimizda bu yoqda баня si, tualetidan. Ko'rib turganingizdek, bu yerlar ham обой qilingan, obunachilar. Xonadonimiz yashashga tayyor, ayrim jihozlar bilan sotiladi. Bu yon tomonimiz санузел i, aristonlari. Ko'rib turganingizdek. Remontlar ham аккуратный, hurmatli obunachilarimiz. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Bilasizda, bu yerda bunday narsalar umuman muammo emas hozir lokatsiyamizda. Bu yoqda registrlari ko'rib turganingizdek. Keyingi yo'l o'tadigan joyimiz. Ko'rib turganingizdek, кухня si bo'ladi. Bu yerlar ham мощный, аккуратный обой lardan chiqib turibdi, hurmatli obunachilarimiz. Shunday divanlar установка qilingan. Кухня lar ham ko'rib turganingizdek, shunday аккуратный, yaxshi установка qilingan. Ya'ni gaz plitalari ko'rib turganingizdek, xonadonimiz umuman yashashga tayyor, umumiy 95 kvadrat metr, hurmatli obunachilarimiz. Keyingi xonamiz kattalar uchun спальня si bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ayrim jihozlar bilan sotiladi, xudo xohlasa. Pardalar ham yaxshi установка qilingan. Xonadonimiz аккуратный saqlanadi egalari. Ko'rib turganingizdek, hech qanday kamisi yo'q. Xohlasangiz, ushbu xonamizda o'zingiz ketib bersangiz bo'ladi. Boshqa xonalar ham meri обой ekan, obunachilar. Keyingi xonamiz zali bo'ladi. Ko'rib turganingizdek. Bu yerlar ham мощный обой lardan chiqqan, konditsionerlar установка qilingan. Bu yoqda televizorlari, stallari. Xullas, pardalar ham yaxshi установка qilingan, hurmatli obunachilarimiz. Bu yer pishgan kerosindan qurilgan ekan. Shundan e'tibor etasizlar, xudo xohlasa. Bilasizlar, hozirda qurilishlarni почти 70-80 foizi пеноблок bo'lib turibdi. Bu yerimiz esa, obunachilar, pishgan kerosindan qurilgan. Ko'rib turganingizdek. Xullas, xonadonimiz yashashga tayyor. Keyingi endi oxirgi 3-xonamizni ko'rsatib o'tamiz. Narxini aytib o'tadigan bo'lsak, hurmatli obunachilarimiz, egasi bilan maksimalniy savdolashgan holatda 650 million so'm qo'yib beradigan bo'ldik. Yana ustidan savdolashib olsangiz bo'ladi. Keyingi xonamiz shunday yevro remontlardan chiqib turibdi. Ko'rib turganingizdek. Pardalar ham вообще шикарный sini установка qilingan. Ustal kursilari pastimizdan to'shalgan. Обой lar ham мощный, shunday европейский sidan установка qilib qo'yibdilar, obunachilar. Narxi 650 million so'm, xudo xohlasa, yana ustidan savdolashib olsangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Narxi aytib o'tgan 650 million so'm, obunachilar. Agarda avtokredit deb aytgan, qaranglar, mashinani tushiramiz ko'rasizlar. Kreditasini ham sotib olasam, olaman desangizlar, tushunadigan odam bo'lsa, o'zingiz bemalol dokumentlarni to'g'rilab chiqarib olsangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilarimiz. Narxi 650 million so'm, yana ustidan xudo xohlasa kami bor. Aloqa chiqaverasiz, ekranda nomerlar bo'ladi. Video обзор imizda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz, hurmatli obunachilarimiz. Bizdan uzoqlashmanglar, videomizga maksimal layk bosib, kanalimizga toza bo'lsangiz, albatta obuna qo'shib unutmang. Bu yon tomonimizdan bir ko'rsatib bering sizlarga. Mana. Ko'rib turganingizdek, bu yon tomonimiz уже stadion taraf, stadion taraflar. Bu tomoni, bu yonimizda Jasmin bo'ladi. 19, 18 son maktab, bu yonimiz san'at maktabi, bilasizlar. 3 dona bog'cha, 3 dona maktab, marshrutdan ham umuman xudo xohlasa muammo yo'q. Aloqa chiqaverasizlar. Ekranda nomerlar bo'ladi, bizlardan uzoqlashmanglar. Profilimizga obuna qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.